47 900 dollarga Li 7 Ultra avtomobil sotuvda. Moshina olib haydashinglar uchun tayyor holatda. Li 7larning ichida eng qulay Ultra pozinsiyasi, hamma narsasi bor. Xudo xohlasa, olib haydash uchun juda ham zo'r variant. Qora rangli, o'zini 21 размер diskalarida, Michelin ballonlarida, lidarlari bor, 360 gradus kameralar, выезжающий ручка lar, круговой тонировка lar bo'lib qo'yilgan, электронный порог lar, massajlar, обогрев, обдув lari bor. Mana, holati juda ham ideal holatda. 29 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Eshiklarida доводчик lari bor. Orqalari ham ancha keng, ko'rsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, olib haydash uchun tayyor. Monitorlari bor. Ularni ham massajlar, xudo xohlasa, olib haydash uchun arzonroq narxda Ultra qidirib yurganligi bu videoni bitta jo'natib qo'yasizlar. Hop, краска si ikkita eshigini tagida пятно si bor deyishyapti, ichlariga o'tmagan deyishyapti. Вмятина chiqarib yuboradigan joyida пятно qilib ustalar sepib yuborgan ekan. Hop, narxi 47 900 dollar. Pastda nomer qoldirib qo'yaman. Bemalol egalari bilan, xudo xohlasa, aloqaga chiqib, baraka qolsanglar bo'ladi.